O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek qishloq xo'jaligi mashinasozligi klasterini rivojlantirish rejalari taqdimoti bilan tanishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 31 iyuldagi qaroriga muvofiq qishloq xo'jaligi texnikalarini ishlab chiqarish va sotib olishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'yicha yangi tizim yaratilgan edi. Bu o'z natijalarini berib, fermer va dehqonlar unumdor texnikalarga ega bo'lmoqda. Jumladan shu yil 1 chorakning o'zida 1600 ta texnika uchun 23 milliard so'm subsidiya ajratildi. Modernizatsiya natijasida 2021 yilda traktorlar tannarxi 4600 dollarga arzonlashtirildi. Ayni paytda ilgari zarar bilan ishlagan tarmoq korxonalari foydaga chiqqan. Sohani sanoat klasteri usulda rivojlantirish maqsadida Chirchiqda qishloq xo'jaligi mashinasozligi klasteri tashkil etilmoqda. Bugungi kunda ushbu sobiq texnolog va agregat zavodlarining quvvatlari to'liq ko'chirilgan. Taqdimotda shunday ishlar va navbatdagi rejalar ko'rib chiqildi. Qishloq xo'jaligi mashinasozligi katta va muhim tarmoq. Zamonaviy texnikalar ishlab chiqarishni o'zlashtirish, sifat va xizmat nuqtai nazaridan hal qilinadigan ishlar ko'p dedi Shavkat Mirziyoyev. Bu ishlarni tizimli olib borish uchun bosh vazir rahbarligida qishloq xo'jaligi mashinasozligi masalalari bo'yicha komissiya tuzilishi belgilandi. Avvalo Chirchiqdagi klasterda texnolog va agregat zavodlarining ko'chirilgan quvvatlarini ishga tushirib, kultivator, seyelka, kasilka, chizel, barana ishlab chiqarishni boshlash vazifasi qo'yildi. Shuningdek, Toshkent traktor zavodini ko'chirib, klasterni 2023 yil yanvardan to'liq ishga tushirish lozimligi ta'kidlandi. Ungacha agroklasterlar va fermerlar talabini o'rganib, aniq buyurtmalarni shakllantirish muhimligi aytildi. Bugungi kunda yerni lazer orqali tekislash texnikalariga talab yuqori. Shu bois mutasaddilarga shunday texnika ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish topshirildi. Eskirgan traktorlardan to'liq voz kechib, yangi milliy traktor modelini yaratish bo'yicha ko'rsatma berildi. Davlat rahbari tomonidan qishloq xo'jaligi mexanizatsiyasini oshirish, umuman qishloq xo'jaligida qishloq xo'jaligi texnikasini O'zbekistonda ishlab chiqarish va qishloq xo'jaligi texnikasini ishlab chiqarish klasterini yaratish bo'yicha taqdimot bo'lib o'tdi. Albatta, bugun bizning qishloq xo'jaligimiz va eng asosiysi oziq-ovqat xavfsizligini zamonaviy, oddiy qilib aytganda hamyonbop va eng asosiy masala servisi bilan birga klasterni yaratish juda ham muhim va bugungi kundagi zamon talabligini ko'rsatmoqda. Texnikani qanchalik zamonaviy bo'lishi va texnikani yerda ishlatilishi albatta to'g'ridan to'g'ri hosildorlikni oshirishga bog'liq. Taqdimotdan keyin bizni fermerlarimiz mana ertaga g'alla o'rimi tadbirlari bo'ladi. Mana paxta ekishi tugab boryapti. Paxta o'rimi bo'ladi, umuman paxtani agrotexnikasi bo'ladi. Mana shu paytda eng asosiy masala fermer hech xayollarga qidirib yurmasdan shu murojaat qiladigan joyi aniq, o'sha yerda ham texnikani sotib olish, ham o'sha yerdan servis xizmatini topishi bu har bitta fermerni menimcha orzusi deb o'ylayman. Albatta, mana hozirgi taqdimotda shu fermerlarga daladan turib shu mobil dasturlar orqali servisni chaqirish, umuman texnikani arzonlashishi va eng asosiysi birinchi to'lovi lizing muddatini cho'zib berishi bu nafaqat bizni fermerlarni xursand qiladi va shu mahsulotga bo'lgan talabini oshiradi, balki eng asosiysi mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda eng katta omillaridan biri muhokama qilindi va aniq-aniq shu mutasaddi tashkilotlarga topshiriqlar berildi. Prezidentimiz tomonidan bugungi kunda qishloq xo'jaligi texnikalarini ishlab chiqarish strategiyasini belgilab berdilar. Bu avvalambor dalalarimizda mashinasozlik qanchalik rivojlangan bo'lsa, qancha mashinasozlik yuqori bo'lsa, u yerda hosildorlik yuqori degan. Yuqori bo'lgan hosildorlikda o'zimiz tushunamiz, bu raqobatbardosh narxlar, arzon narxlar, kerakli miqdordagi hosildor ekan. Avtosanoat tomonidan hozir bugungi kunda boshqarilayotgan qishloq xo'jalik texnikalarini ishlab chiqarish yo'nalishini yo'nalish sifatida emas, tarmoq sifatida qarash haqida topshiriq berdilar. Bu yerda asosiy urg'uni nimaga berdilar, muhtaram prezident? Ya'ni bugungi kundagi bizdagi xaridorlarni nima xohlayotganini o'rganglaring. Xaridor bugungi kunda sizlardan qanaqa mahsulot kutyapti?
bu mahsulotni sotib olish uchun qanaqa moliyaviy instrumentlar bor. Ya'ni biz mahsulot ishlab chiqarishimiz mumkin, u xaridorga kerak emas bo'lishi mumkin. Buni nima qilamiz ishlab chiqarib? Kerakligini chiqarsin. Bu hosildorlikni oshirish bilan birga u fermer yoki klaster korxonasini rivojlantirishga olib keladi. Bu o'z o'rnida mashina sozligida ya'ni oldin bitta traktor ola oladigan bo'lsa, upligi bugungi kunda 3 ta ola oladigan mexanizm yechib beriladi. Bu yerda muhtaram prezidentimiz tomonidan aniq bank lizing kompaniyalariga resurslar ajratish haqida topshiriq berildilar va qayerdan bu pullar yo'naltirilishini belgilab berildilar. Bugun hurmatli prezidentimiz tomonidan qishloq xo'jaligiga mashinasozlik klasterining taqdimoti tahlil qilindi. Prezidentimiz qishloq xo'jaligini agar texnika bilan kerakli mexanizmlar bilan kerakli texnikalar bilan agar ta'minlamasak, bu oziq-ovqat xavfsizligiga ham boshqa hamma haliklarga buni ta'sir bo'lishini ta'kidladilar va hozir shunday tizim o'rnatishga qaror qilindiki, endi dehqon fermer klaster o'zini joyida ishni qilaveradi, hech qanaqa kamchilik qilmasdan, lekin u endi oldinlarga o'xshab bu traktor qayerda, bu pluk qayerda, seyalka qayerda, yoki buni zabt qilsa, ehtiyot qismlar qayerda deb aliqib yurmaydi, qidirib yurmaydi. Endi hozir shuni tizim tuzildiki, mana viloyatlarda ham o'sha kaliga leasing, avtopromni kaliglari bo'limlari ochilib, o'sha yerda hamma narsa olib borib qo'yiladi, arzon va kerakli narxlarda o'sha hamma oladigan, hammaga dostup bo'lgan holatlarda bo'ladi. Shunda agarki qaysi biri dehqonga, fermerga, klasterga agar qaysi texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, u nafaqat masalan paxta terish mashinasi yoki g'alla terish kombayni, hammasi bularga o'sha lazerni planirovkadan boshlab, kultivatorlar boshlab hammasiga shunday borib, shunday dogor qilib, shunday olib kelib ishlataveradi. Endi hamma gap shundaki, bu klaster tuzilishining yana bitta afzalligi shunday iboratki, bu yerda hammasi birga bo'ladi endi. Bilasizmi? Texnikani mashinaga olib kelish ham, unga servis xizmat ko'rsatish ham, uni ehtiyot qismlari ham, unga hattoki o'sha kaligi uni ishlatadigan kadrni o'qitish ham. Hammasi bitta qo'lda bo'lib, hammasi o'sha kaliglarga, dehqonga, fermerga, klasterga yaxshi ishlash uchun sharoit yaratib beriladi. Endi agarki texnika hammasi soz bo'lsa, uni servislari hammasi yaxshi bo'lsa, ehtiyot qismlari to'la bo'ladigan bo'lsa, unda kadrlar o'qitib, uni ishlatadigan, tayyorlab beriladigan bo'lsa, dehqon fermer klaster uchun hech qanday muammo qolmaydi. Shunda albatta yerlar ham mana yaxshi tekislanadi, yaxshi ekiladi, yaxshi mahsulot olinadi, yaxshi baholarda sotiladi va shunda yerdan foydalanish samaradorligi oshadi. Bizdagi muammo shu yerdan foydalanish samaradorligini oshirishimiz kerak. Bilasizmi? Chunki masalan Niderlandiyada 1 gektar joydan 160 ming dollarlik daromad olinadi. Bizda kamjida. O'shuning uchun biz shunday qilishimiz kerakki, o'sha har bir yerdan, har bir gektar yerdan oladigan samaradorlikni oshirish. Bu esa texnikasi bo'lmaydi. Shuning uchun texnika, nafaqat texnika, texnika uni to'la servisi, bilasizmi? Uni kadrlari, uni ehtiyot qismlari hammasi endi bitta bo'lib, o'sha muammolar hammasi qishloq joyda hal bo'ladi.